Hammaga assalomu alaykum, CMC Motorsning obunachilari. Bizda yangilik bo'lgan ushbu avtomobilimiz Dongfeng Pengkong Lanjin Y3 avtomobili bo'ladi. Bu avtomobilimiz to'liq elektr, 405 km masofani bemalol bosib o'tish imkonini beradigan trekker dizaynidagi avtomobilimizni siz atigi $2000 bosh to'lov bilan bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi do'stlar. Ushbu avtomobilimizni yumshoqlik darajalariga keladigan bo'lsak, ko'pchilik so'rashi mumkin, nimaga unaqa o'rni aytyapsiz? Bu avtomobillarni o'zimiz haydab ham ko'rdik, uzoq yo'llarga ham haydab ko'rdik, katta yo'llar, uzoq masofali yo'llarga, g'adir-budir, masalan, notekis yo'llarda ham haydab ko'rdik o'zimiz. Avtomobil haqiqatan o'zini narxiga stoyishi avtomobil hisoblanar ekan. Juda yumshoqlik darajasi ham masalan boshqa avtomobillarga qaraganda, buni narxidagi avtomobillarga qaraganda o'ta yumshoq hisoblanadi. Xo'p, ushbu avtomobilni siz bizning avtosalonga kelib xohlasangiz o'sha boshlang'ich to'lov $2000 bilan, xohlasangiz naqd, xohlasangiz перечисление asosida ham xarid qilsanglar bo'ladi. Do'stlar, ushbu avtomobillarimizdan ko'pchilik mana Yandexda yuradigan okalar uchun ham juda ham ma'qul keladigan avtomobil. Yoki Spark yoki Cobalt yoki boshqa modellarga qaraganda juda ham ekonomичный. Bitta to'liq zaryadingizga ketadigan bo'lsa 45 ming, 50 ming so'm ketadi. O'sha summa bilan siz bemalol masalan kuniga 400 km masofani bossangiz bo'ladi. Gazga yoki benzinga ortiqcha o'sha xarajatlarni unutsangiz ham bo'ladi do'stlar. Agar kimga ushbu avtomobil kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi yoki Yandexda yuradigan tanishinglarga ushbu avtomobilni jo'natib qo'yinglar.